Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan o'quv qo'llanmamizni 88-bitdan davom ettiramiz. Havvilil mubtada'a fi kullin minal jumalil atiyati ila jam'in. Quyidagi jumlalarning har birida mubtadoni ko'plikka, jamlikka aylantir. Al-misalu al-babu maftuhun. Demak, misol, eshik ochiq. Al-abwabu maftuhatun. Eshiklar ochiq. Demak, bu yerda eshiklar aqlsiz narsani ko'pligi bo'lgani uchun ochiq deb xabar keltirganimizda muannas birlik keltiramiz. Hada qalamun jadidun. Bu yangi qalam. Hadihi aqlamun jadidatun. Bu yangi qalamlar. An-najmu jamilun. Yulduz chiroyli. An-nujumu jamilatun. Yulduzlar chiroyli. Zalika kitabun qadimun. Ana u eski kitob. Tilka kutubun qadimatun. Ana ular eski kitoblar. Zalikal baytu jamilun. Ana u uy chiroyli. Tilkal buyutu jamilatun. Ana u uylar chiroyli. Hada darsu sahlun. Bu dars oson. Hadihi durusu sahlatun. Bu darslar oson. Zalikal jabalu ba'idun. Ana u tog' uzoq. Tilkal jibalu ba'idatun. Ana u tog'lar uzoq. Hadal maktabu maksurun. Bu parta singan. Hadihil makatibu maksuratun. Bu partalar singan. Hada suqun jamilun. Bu chiroyli bozor. Hadihi aswaqun jamilatun. Bular chiroyli bozor. Hadihi sa'atun rakhisatun. Bu arzon soat. Hadihi sa'atun rakhisatun. Bu arzon soatlar. Demak, soat bu yerda birlik turibdi. Aqlsiz narsaning birligi va muannas. Demak, muannas ko'pligi sa'atun bo'ladi. Sa'atunda va ko'rsatish olmoshi hadihi ishlatiladi va unga nisbatan sifatda ham birlik muannas rakhisatun ishlatiladi. Tilka to'iratu kabiratun. Ana u samolyot katta. Tilka to'iratu kabiratun. Ana u samolyotlar katta. Hada talibun jadidun. Bu yangi talaba. Haulai tullabun jududun. Bular yangi talabalar. Demak, bu yerda aqlli kishi bo'lgani uchun bunga nisbatan eng ko'pligi haulai ishlatamiz. Sifatni ham siniq jam shaklida jududun ko'pligini ishlatamiz. Zalika ar-rajulu alimun kabirun. Ana u kishi katta olim. Ulaika ar-rijalu ulama'u kibarun. Ana u kishilar katta olimlar. Hada an-nahru kabirun. Bu daryo katta. Hadihil anharu kabiratun. Bu daryolar katta. Demak, mana shu yergacha o'qiganlarimizni yaxshilab o'qib o'zlashtirib olamiz.